Insonlar bizga yomon munosabatda bo'lishiga ularning xarakteri sababmi yoki bizning xarakterimiz? Bu xarakterimizni o'zgartirishimiz kerakmi? Bu xarakterimizni o'zgartirishimiz kerak. Keling, bunga ham bir voqea misolida tushuntirishga harakat qilaman. Hindistonda ming ko'zguli bir saroy bor ekan. Ya'ni ming ko'zguli deb aytilar ekanda, ya'ni saroy emas, qal'a. Ming ko'zguli qal'a bor ekan Hindistonda. Ammo shu qal'aga chiqish uchun juda ham ko'p bosqichlarni, ya'ni juda ham ko'p siz o'sha zinalardan ko'tarilishingizga to'g'ri kelar ekan. Va bir it mana shu zinalardan mashaqqat bilan ko'tarilibdi-da, shu ming ko'zguli bir qal'aga kiribdi. Shu kirgan vaqtida oldida minglab itlar turgan emish. Mingdan ortiq it turgan emish. Va barchasiga qarab dumini ko'tarib, tishlarini qayrab irlashni boshlabdi va barcha itlar unga qarab irlay boshlashibdi. Shunda haligi it o'zi bir o'zida endi qalada. Unga bir o'ziga qarshi mingga yaqin it qarshi chiqibdi unga. To'g'ri, bir o'zi. Tabiiy ravishda ularga kuch yetmasligini tushunganda it haligi it darrov tushunib, darrov anglab kuch yetmasligini qochib qopdi. Va o'sha kundan buyon itda shunaqa tushuncha paydo bo'libdi. Dunyo to'la yomon itlarga degan tushuncha paydo bo'libdi. Ko'rdingiz-a? Ya'ni bu dunyo itlarga to'la degan tushuncha paydo bo'libdi. Yomon itlarga to'la degan tushuncha paydo bo'libdi. Yana bir ma'lum bir vaqtdan so'ng yana bir boshqa it haligi ko'plab zinalardan bir mashaqqat bilan qalaga chiqibdi va qarshisida turgan minglab itlarni ko'ribdi. Va shunda xursand bo'lib quvonib dumini likillatishni va qaysidir ma'noda xursandchilikni ko'rsatishga harakat qildi-da. Va xuddi shunday minglab itlar bunga qarata xursand bo'libdi va ular ham dumini likillatishni boshlabdi. Mana endi xulosa qilib ko'ring-da o'zingiz. Birinchi, haligi itga bu dunyoda yomon itlar juda ham ko'p degan tushuncha bilan ketgan bo'lsa, ikkinchi it bu dunyoda yaxshi itlar juda ham ko'p degan bir tushuncha bilan boribdi. Bilasizmi, insonlarni sizga bo'lgan munosabatlariga avvalo sizni o'zingiz sababchi bo'lasiz. Biz har doim kimnidir aybdor qilishimiz oson. Biz yaqinlarimizni aybdor qilishimiz mumkin, xodimlarimizni aybdor qilishimiz mumkin, ular bizga yaxshi munosabatda bo'lmasliklaridan nolishimiz mumkin yoki biz kutishimiz mumkin bizga yaxshi munosabatda bo'lishlarini, to'g'rimi? Biz yaxshi munosabatda bo'lishlarini kutamiz-da, aynan shu kutuvlar orqali bu dunyoni tark etamiz. Har doim kutamiz-da biz. Kimdir bizga yaxshi munosabatda bo'lishini, farzandimiz yaxshi munosabatda bo'lishini, do'stimiz birinchi bizdan kechirim so'rashini yoki bizga yaxshi munosabatda bo'lishini, yana kimdir xatolari uchun bizdan uzr so'rashini biz har doim kutamiz. E'tibor bering-da, shunaqangi insonlarni umri kutish bilan o'tadi. Ko'rdingiz-a? Qachonki biz kimgadir yaxshi munosabatda bo'lgan vaqtimizda, u inson bizga xuddi shunaqa munosabatda bo'ladi. Ya'ni biz kimgadir mehr bergan vaqtimizda, u inson ham bizga mehr beradi. Siz kimgadir samimiy munosabatda bo'ling, u ham sizga samimiy munosabatda bo'ladi. Demak, kimningdir yomon xarakterda yoki kimningdir bizga yomon munosabatda bo'lishimizga avvalo kim sababchi ekan? O'zimiz, ha? Ko'rdingiz-a? Hammasi aslida oddiy. Biz ana shu oddiylikni murakkablashtiramiz. Qanaqa qilib murakkablashtiramiz? Haligi it kabida. U chiqib kuzatishi mumkin edi. Birinchi chiqqan it oynaga qarab turishi mumkin edi. Tishlarini ko'rsatmasdan yoki tuklarini tik qilmasdan. Shunda mingta it ham unga shunaqa javob bermasdi. Ikkinchi itni qarang, u qanaqa munosabatda bo'ldi. Oldida turgan mingga yaqin ko'zguga qarab tabassum berdi-da. Biz insonlar tilida aytayotgan vaqtimizda, ya'ni dumini likillatdi. Seni ko'rganimdan xursandman degan ma'noda. Haligi ming ko'zgudan nima keldi? Javob keldi. Biz ham seni ko'rganimizdan xursandmiz dedi. Mana bir o'ylab ko'ring. Demak,
Har birimizda oldimizda turgan insonimiz bu bizning aksimiz. Aynan shu aksdan qanday foydalanish esa bu biz o'zimizga to'g'ri keladi. Ya'ni bu biz o'zimizga bog'liq bo'ladi. O'ylaymanki, xulosani o'zingiz chiqarasiz, to'g'rimi? Yetarlicha xulosa oldingizmi? Xursandman. Juda ham xursandman.